Assalomu alaykum, azizlar. Mana MDF eshiklarimiz. Barcha razmer, ko'rinish hammasidan bor. Mana ko'rganlaringdek MDF eshiklarimiz qishi bilan ichkarida turgan. Yozin, qishin ichkarida turadi. Mana ruchkalari как положено bor. Eshiklarimizga javob beramiz. Namdan, quyoshdan, tashqi ob-havodan saqlangan. Xudo xohlasa, hech qanaqa zaxlagan joyi yo'q, ishib ketgan yo nam tortgan joyi yo'q. Hammasi joyida, muammosi yo'q, xudo xohlasa. Mana hamma fasonlarimizdan bor, mana razmerlarimiz ham bor. Xudo xohlasa, to'liq chiqadi. Kesalaring kamchilik bo'lmaydi. Hammasi chiqadi to'liq. Muammosi yo'q. Kelinglar, ko'ringlar, ma'qul kelsa narxlarini chiroyli qilib beramiz, arzonlashtirib. Xudo xohlasa, xursand bo'lib ketasizlar. Kelinglar, hal qilib beramiz, xudo xohlasa.